Mehmonxonangiz toifasini oshirishni rejalashtiryapsizmi? Mehmonxona toifalari yulduz bilan belgilanadi va 5ta toifada tasniflanadi. Mehmonxonalar uchun eng yuqori toifa 5 yulduz. Buning uchun faqat O'zbekiston Respublikasining OZDST 3220 turizm xizmatlari, joylashtirish vositalari, umumiy talablar va OZDST 3296 turizm xizmatlari, mehmonxonalar va o'xshash joylashtirish vositalari tasniflash tizimi davlat standartlari bo'yicha muvofiqlik sertifikatlarini olish kerak. Sertifikatlashtirish Madaniyat va turizm vazirligi qoshidagi akkreditatsiyadan o'tgan turizm xizmatlarini sertifikatlashtirish markazi davlat unitar korxonasi tomonidan amalga oshiriladi. Arizaga xodimlar, bino va tashrif buyuruvchilar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha hujjatlar ro'yxati ilova qilinishi kerak. Joylashtirish vositalari, shuningdek, sanitariya gigiyena va yong'in xavfsizligi, lift uskunalari xavfsiz ishlatish talablariga javob berishi kerak. Mehmonxonalarning har bir tasniflangan yulduz uchun eng kam oylik ish haqqining 2% miqdordagi qo'shimcha to'lov bekor qilindi. O'z shahringizda turistlar uchun yulduzlar toifasiga ega mehmonxonalarni oching. Mehmonxonada qulaylik, tartib va tozalik darajasi oshadi. Mehmonxona biznesiga bevosita investitsiyalar jalb qilinadi. Turli turistik yo'nalishlar, chegirmalar va imtiyozlar. Turistlar oqimi ko'payadi. Iste'molchilar ishonchi mustahkamlanadi. Mehmonxona bandligining ortishi, bronlash saytlarida mehmonxona reytingining oshishi, mehmonxona tashrif buyuruvchilardan ijobiy fikrlar. Madaniyat va turizm vazirligi qoshidagi turizm xizmatlarini sertifikatlashtirish markazi davlat unitar korxonasiga murojaat qiling.